Hozir. Qassobchilik xizmatlarimiz mavjud. Xo'sh, nonini chamanalari qatidan bo'lsin, kallasimi, kalla pochisimi, Dediku, dumbasimi, David dediku. Sonimi? Kallasi chiqaring. Kesib bering. Mana qilibsizmi akam katta? Ko'rdinglarmi, kallasini Tushgan. uzib berdim. Iya. Oppa. Voy, bilan. Oppa. Boya kallasini beruvdim. Endi dumbasini auksionga qo'yamiz. Yog'liqqina dumbalar bor, dumbalar. Voy. Oppa. Bo'ldi, chiqmay qo'yavering. Go'shtlarimiz bor, barra barra, свежий свежий go'shtlar, свежий. Kelib qolinglar, olib qolinglar. Kilosi 100 000 dan. El qatori. Oppa. Qassob, qassobchilik xizmatlarimiz bor. 100 000 dan kilosi. Qo'ylarimiz 100 kiloli, 100 kiloli. Вот hozir men sizlarga bitta 100 kilolini ko'rsataman. Ey, anaqa qilsa Voy. qo'y qassobda otib qo'ydi. Endi shunaqa kuchayadigan qo'ylarimiz bor. Lekin ko'zingizni ayiraman, bilib qo'ying, o'rnimdan turib olsam. Pishadi. Qovurilgan go'sht. Yaxshilab qovurilgan, yaxshilab shirin bo'lib pishgan. O'zim dumboqqina barragina go'shtim. Ey, yo'qol. 12 ta qo'yni bugun yiqitibmiz. Plan to'ldi.